Dasturimizni davom ettiramiz. Mamlakatimiz prezidentining aholi xonadonlarida sanoat usulida mahsulot ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlash hamda tomorqa va dehqon xo'jaliklarida yangi zaxiralarni ishga solishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosi doirasida Mustaqillik bayrami munosabati bilan Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida namunaviy o'quv tajriba maydonini foydalanishga topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Kosonsoy tumanining Bog'i Shamol mahallasida yashovchi Ahmadxon Eshonxo'jayevni ko'pchilik namunali tomorqachi sifatida yaxshi biladi. Bugungi kunda o'quv tajriba maydonida limon, apelsin, mandarin kabi sitrus mevalar, ko'chatchilik, chorvachilik, ochiq va yopiq usulda sabzavotlar hamda uzum mahsulotlari yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Xonadon sohibi qishloq xo'jalik mahsulotlarining agrotexnik tadbirlarini amalga oshirish, zarar kunandalarga qarshi kurashish bo'yicha ham yaxshi tajribaga ega. Shu bois ham fermer dehqon xo'jaliklar va tomorqa yerigalar viloyat kengashi aynan mazkur xonadonda namunaviy o'quv tajriba maydonini tashkil etdi. Maktabimiz sinf xonalari va amaliyoti o'tkazish uchun bizim maydonchamiz tayyor. Mahallamizdagilarga, yoshlarga, limonchilik bilan shug'ullanuvchilarga limonchilik sir asrorini va uni yetishtirishni o'rgatishga bel bog'ladim. Shunga bugungi kunda harakat qilmoqdaman. Yuqoridagi qarorga asosan viloyatning 6 tumanida jami 169 ta mahalla eksportbop va serdaromad ekinlar ekishga ixtisoslashtirildi. Jumladan Namangan tumanining 32 ta mahallasi gulchilikka, Kosonsoy tumanining 32 ta mahallasi sarimsoq piyoz yetishtirishga, To'raqo'rg'on tumanidan 30 ta mahalla qulupnay va malina hamda sabzavot ko'chatlari yetishtirishga, Uch tumanining 34 ta mahallasi ko'kat va sabzavot ko'chatlari, Uchqo'rg'on tumanining 38 ta mahallasi esa gulchilik, qulupnay, malina va qo'zg'orin yetishtirishga ixtisoslashtirildi. Limonchilik o'quv markazi maktabini tashkil qildik. Bu yerda maqsad muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan Sayxonobod uch tajribalari asosida aholini bandligini ta'minlash, daromadga olib chiqish yo'nalishlarini belgilab berish bo'lgan. Bu yerda mana o'quv markazimizda amaliyot bilan nazariyani birma-bir olib borish. Bu yerda mahallalarda o'sha limonchilikka qiziqqan xonadon egalarini o'quvni tashkil qilib, o'qituvchilarimiz dars jarayonida ular nazariy qismini tushuntirishadigan bo'lsa, amaliyotini mana ushbu xonadon sohibi agrotexnikasidan tortib, hasharotga qarshi kurashish choralarini to'liq ko'rsatiladi. Tashkil etilayotgan namunaviy o'quv tajriba maydonlari esa tomorqachilar bilim va ko'nikmalarini oshirish, daromadlarini ko'paytirishga xizmat qiladi.